Özbege aviakassasıdan siz üçün mahsus yengilik. Endilikte siz Özbege aviakassasıdan Özbekistan'dan Rusya'ya ve Rusya'dan dünyanın barcha memleketlerine avia çipta satıp alışınız mümkün. Manzil Moskva şahri Metro Begavaya ikinci çıkış yolu da joylaşken. Başka gerekli malumatlar neyse komentariyadaki manzil orkalı alışınız mümkün. Özbege aviakassası yengi imkaniyatlar eşigi. Assalomu alaykum, qadrdon muxlis. Siz bilan siz bilgan va kutgan kanal turfolam. Xabaringiz bor, sal oldinroq Amerika Qo'shma Shtatlari davlat kotibi Antony Blinken Rossiyaga tinchlik to'g'risida taklif bildirib, agar Kreml urushga yakun qo'yishni istasa, birinchi qadamni tashlasin, Ukraina shartnoma imzolashga tayyor degandi. 12-sentyabr kuni Rossiya prezidenti Vladimir Putin Vladivostok shahridagi Sharqiy iqtisodiy forumda Antony Blinken Okuy nomidan bildirgan taklifiga juda chiroyli tarzda javob qaytardi va Putinning ma'lum etishiga ko'ra, agar Oq uy urushni to'xtatishni istasa, unda birinchi navbatda Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskiyni Rossiya bilan hech qanday bitim imzolanmasin degan qarorini bekor qilsin. Keyin Oq uy agar haqiqatdan urushga nuqta qo'ymoqchi bo'lsa, unda Ukrainani hali ham davom etayotgan kontr hujumini to'xtatsin. Boyasi Putinga ko'ra, Vladimirlarning kenjasi Ukraina hukumatiga Rossiya bilan shartnoma imzolashni taqiqlaydigan qaror qabul qildi. Kamiga Ukraina armiyasini kontr hujumi davom etmoqda va Kiyev tomon har kuni yangidan yangi hujumlar tashkil etmoqda. Bunday paytda esa Putinga ko'ra tinchlik haqida og'iz ochishni o'zi kulguli hol. Vladimir Putinni Vladivostok shahridagi Sharqiy iqtisodiy forumda ma'lum etishiga ko'ra, Ukrainani kontr hujumini kontr hujum deyish mumkin emas. Sababi Kiyev armiyasi 12 sentyabrga qadar bo'lgan kontr hujum doirasidagi janglarda umumiy 71 ming nafar askar yo'qotib bo'ldi. Hayratlanarli tomoni shundaki, Zelenskiy frontga tashlayotgan jangchilarni xuddi tekinga olib kelayotganday tashlamoqda. Negaki ular Kiyev tomonidan mukarrar o'limga yuborilmoqda. Sharqiy iqtisodiy forumda Putinni mobilizatsiya bo'yicha, ya'ni yangi harbiy safarbarlik bo'yicha javobiga ko'ra, Rossiya oldiniga qisman harbiy safarbarlik e'lon qilgan paytda aniq sonlar 300 ming nafar askar topladı. Keyin esa shartnoma asosida yana 270 ming nafar askar frontga ko'ngillilar safida yozildi. Demak, Rossiyani ayni damda front va front ortida umumiy hisoblaganda 570 ming nafar askari bor va buncha sondagi askardan keyin Putinga ko'ra yangi safarbarlikni Rossiyaga keragi bo'lmaydi. Qaytgancha Putinga ishonilsa, hozirda butun Rossiya Federatsiyasidan har kuni frontda xizmat qilish uchun 1000 da esa 1500 nafar kishi Mudofaa vazirligi bilan shartnoma imzolamoqda. Shunday ekan, endi Rossiya safarbarlik haqida qayg'urmasa ham bo'ladi. Endi Putinning sanksiyalar va ishsizlik haqida bergan axborotiga o'tamiz. Vladivostokdagi Sharqiy iqtisodiy forumda Putinning ta'kidlashiga ko'ra, G'arb davlatlari Rossiyaga sanksiya qo'yib, uni avvalgidan ham ko'proq pul ishlashiga keng imkoniyat yaratib berdi. Boyasi Rossiya shu sanksiyalardan so'ng Amerika Qo'shma Shtatlari muzlatib qo'ygan uni oltin zaxirasidan 2 marta ko'p daromad oldi. Bu degani taxminiy hisobda 600 milliard dollar degan gapdir. Ishsizlik masalasidagi Putinning hisobotiga ko'ra, Rossiyada 12 sentyabrgacha holat bo'yicha ishsizlik darajasi umumiy 3% ni tashkil qiladi va bunday ko'rsatkich, shu joyga e'tibor bering, Rossiya Federatsiyasi tashkil topgandan buyon hali qayd qilingan emas. Endi Putinni Armanistonni boshlayotgan urushiga bergan izohiga yuzlanamiz. Putinni urg'u berishiga ko'ra, Armaniston Qorabog'ni xalqaro miqyosda imzolangan shartnomaga ko'ra Ozarbayjonga tegishli deya tan oldi va keyin g'arbdan qandaydir ilhom olib, Qorabog' hududiga da'vogarlik qilib, u yerda Ozarbayjon tomon o'q otishni boshladi. Putinga ko'ra, u Armaniston bosh vaziri Nikol Pashinyan bilan Qorabog' masalasida jiddiy suhbatlashgan. Biroq Armaniston tomon o'ziga urush yo'lini tanlagan va endi Qorabog'dagi urush so'zsiz mukarrar. Putinning mana shu Armaniston haqidagi fikrlaridan ma'lum bo'ladiki, endi u Armanistonni Rossiyaga do'st bilmaydi va Kreml Yerevandan yuz o'girishga juda yaqin turibdi. Bunga Rossiyani undagan yana bir harakat esa, buni bilasiz, Armanistonni Oq uy bo'sag'asiga bosh urib borib, Amerika Qo'shma Shtatlari armiyasi bilan o'z hududida harbiy amaliyot boshlaganidir. Eslatib o'tamiz, Qorabog'da ayni damda Rossiyani tinchlik parvar qo'shini
mavjud va Armaniston Qorabog'da bir nafar Rossiya askarini o'ldirsa, bir vaqtning o'zida Rossiyaga ham urush ochgan hisoblanadi. Voqealar rivojini birgalikda kuzatamiz. Turfolan bilan qoling. Siz kutgan kerakli ma'lumotlar hali oldinda.